Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa Toshkent shahar Bektemir tumanida 2 sotik 2 etaj 6 xonali uchastkamiz chiqqan. Kirgan mashinaga naveslar qilingan, kattalik ham kattagina mazza qilib ikki tarafda zino zonalar bor. Erta bahorlarda chiroyli rayhonlar ekib qo'ysalar bo'ladi. Xo'p, uyimizning fasad qismi ikkita bir xil qurilgan, bittasi sotilgan, bittasi sotuvda. Xudo xolasa bu yoqdan podvalga kirib ketadigan qismi bor. Podvallar ham kattagina katyolni xona pastga qilingan. Xo'p, uyimizning asosiy qismiga kirganda bizni keng hol kutib oladi. Kattaligi anchagina kattagina o'zini mebellari bilan hammasi saqlab qo'yilgan. Kuxni ham 3 etajdan taxlatilgan. Turetskiy Goodwill firmadan qo'yilgan. Xo'p, bu yoqda kirganingizda bizni kattagina mehmonxona kutib oladi. Mehmonxonaning ham kengliklari anchagina kattagina. Bemalol mehmonlar joylab kiraversa bo'ladi. Orqada o'zini 3 metr joy tashalgan, kattaligi ham kattagina, ko'chalari ham kengash ko'rdinglar. Orqadan bemalol foydalansa bo'ladi. Xo'p, mehmonxonamiz yonida bizni kattagina Razitelskiy spani kutib oladi. Kattaligini qaraylik o'zi ham. Xudo xolasa narxiga yoshida ustoyishi hammasi super mo'ysha aboyla qilingan. Bu yoq qismimizda Razitelskiy sanuzil qilingan. Ichida kir mashina hamma narsalari joylashgan joylari bor. Xo'p, zinamizda chiqarishda ikkinchida chiqishimiz bilan kattagina sanuzil kutib oladi. Chiroyli bilan lyustralar qilingan. Xo'p, akalar, o'ng qo'limizda ikkita yotoqxona bor, chap qo'limizda ikkita yotoqxona bor. O'ng qo'limizda yotoqxonani ichiga mebel texnika narsalar qilingan. Kattaligi ham kattagina o'zini tashqari qaragan oynalari bor. Xo'p, uning yonida Razitelskiy spalnisi bor. Yonida Razitelskiy spalnisi bor. Xo'p, bunga ham spalnilar qo'yib qo'yilgan. O'zining ichida sanuzillar bor. Bu yoq общий sanuzil ikkinchi etaj uchun. To'g'rimizda bitta bolalar yotoqxonasi. Kattaligi ham kengligi anchagina kattagina, xudo xolasa. Va uning yonida kengishgina sanuzili bor. O'zini tashqari qaragan balkonlar ham bor. Balkoniga bu yog'iga tashqariga perilalar qilib beriladi. Baland qilib tashqari havoni qarasa. Keng toza havo, Toshkentning chang havosidan saqlanmoqchi bo'lganlarga ancha yaxshi. Toza havo, tog'da havosi kelib turadi. Xudo xolasa narxiga yosh zo'r istoyishi 125 ming mebel texnikalari bilan hamma narsasi qoladi. 120 ming spalnilar olib chiqib ketiladi, qolgan hamma narsa qoladi. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xolasa kelishtirib, srochna qilib berib yuboriladi. Uchastkamiz 2 sotik 6 xona, Yevro remont, tayyor uchastkamiz. Hech qanday xarajat qilmaysizlar. Issiq suv, sovuq suv, hamma narsalar bor. Hamma xonamiz sistema tupli pol qilingan. Bemalol aloqaga chiqinglar, kelishtirib, chiroyli narxlarda baraka qilib yuboramiz.